Mana, akalar, motorni egasi keldi, xudo xohlasa, ochyapmiz. Bismillahirrahmanirrahim demading-ku. Yo'q. Nima karvati bormi deyman. Karbatorlar bilan komplekt bo'ladi u. Hoppa. Motor yo'q. Ko'taring, qani. Besh karburatор. Dastan aka. Salfanlayinchi. Nega? Yagona motor. Yagona motor. Loshinda-ku faqat brendi yagona motor. Bu katta motor ekan. Aha. Mana Katta motor. Lochinga birga bir tushadigan motorimiz. Xudo nasib. 200 talik. 210 talik. 210 talik. Mana yangi motor. Ha. Bravo. Narxi ma'qulmi? Narxi ma'qul. Bo'ldi. Kimga shunaqa xizmat kerak bo'lsa, bemalol Revon Motoga murojaat qilaverasiz.